Ding so'manni oshxonalarga kirib yeyvermay, endi uyingizda etib sinab beqing. Et usuли intayin oddiy, birlik ko'rsangiz o'rganib olasizsiz, ta'mi gap ketmaydi. Buni qanday qatdimki, qiynamsiz birlikda o'rganaylik. Avval 500 gram unga 4 gram tuz, 240 gram suvoq suv qo'yib, lag'man xamirnikidan sal ching'aroq qilib, xamirga yaxshilab tindirib qo'yamiz. Bu jarayonda biz ketarlik saylarni yuvib tayyorlab olamiz. Xamirimizni tinib tayyor bo'ldi. Endi buni lag'man jezi qilgandek, videoda ko'rsatgandek kalti pilti qilib olamiz. Endi kalgush bo'lamdi yoki qo'y go'sh bo'lamdi, videoda ko'rsatgan bo'yicha ushoq qilib to'g'rab olamiz. Ko'rib mishakapsizlar do'stlar, qo'shmaganlar qo'shib olinglar. Cho'ng taqsiliq qo'rma, har xil taom, pishiriq, ichimlik, murabba, bozorlik sovuq say darskimizni 60 xil darsni 10 qo'y bilan o'rganaysiz. Dars tizimlatmoqchi bo'lsangiz, Undidar Nazi 7733 ekran ustidagi nomer shu. Videoda ko'rsatgan bo'yicha kalgushni bir aqur qo'rib olgandan keyin so'ng piyozni silib qo'raymiz. So'ng piyozni salchi qaraq savatdim, ta'mdek payiz chiqadi. Uningdagi ushoq to'g'ralgan basay bilan jangdoni silib qo'rib olamiz. Uningdagi ushoq to'g'ralgan pomidorni silib etamiz. Uningdagi ko'k burchaq bilan qo'noqdinmi azroq uvutib silib etamiz. Ta'm tilingizda huzur dilingizda qag'idek uydagilar maqtab turib yegidek so'man qo'ray deb qalsangiz, cho'ng ustamning gambiyan so'man tetutqisidan bir bo'loq silvatsangiz bo'ldi. Mushu bir bo'liqida 4-5 kichik so'man chiqdi. O'zingizning ehtiyoji bo'yicha savasanglar bo'ldi. Gambiyan so'man tetutqisini mayli ding so'man qiling yoki manpar so'man qiling yoki gambiyan so'man qiling. So'manlam qilsangiz, salsangiz bo'ladi. Shunchalik o'xshaydi. Cho'ng ustamning cho'nliqi bor, hozir cho'ng ustamdan katta faoliyat qilyotdi. Har qanday tetutqilardan ilib eg'izni assangizlar oltin uzuk va mashina mukofot chiqish ehtimolligi bor. Videoda ko'rsatgan bo'yicha cho'pimizni lag'man tatqandek tatib, ustini bir maylab olgandan keyin ushoqlab chanib olamiz. Videoda ko'rsatgan bo'yicha cho'pni pishirib sovuq suvda bir shallab etgandan keyin sayga eng oxirida qizillar, ko'klarza azroq tuzlarni solamiz. Cho'pimizning ustiga jangyo azroq achchiq suv qo'yib bir shikilashtirib bilan taxsiga olsak bo'ldi. Rangiga ta'mi gap ketmaydigan marvayt so'minimiz tayyor bo'ldi. O'rganib oldingizmi? Qiynamsizmi etib sinab beqib?